Ko'pchilik homilador qizlarimizni talab va istaklariga binoan ularni juda ham qiynab kelayotgan mavzu varikoz haqida gaplashamiz. Aynan homiladorlik davrida varikoz kelib chiqishining sabablari juda ham ko'p, lekin ulardan asosiysi homiladorlik davrida bachadon kattalashgani sari organizmdagi eng katta vena pastki qovoq venani ezib qo'yadi. Natijasida homilador ayolning oyoqlariga nagruzka, ya'ni bosim ortib boshlaydi va natijada qon aylanishi oyoqlarda sekinlashadi. Bu davrda ayol organizmida qon miqdori ko'payadi, sababi homilani hamda yo'ldoshni kislorod bilan ta'minlash zarur bo'ladi. Shu sababli venalar yana ham aktivlik bilan ishlashni boshlaydi va natijada ulardagi klapanlar birmuncha charchaydi. Klapanlar yetishmovchiligi natijasida esa aynan boldir sohasida, tovon sohasida va oyoqning pastki qismlarida shish yuzaga keladi. Uchinchi eng asosiy sabab esa homiladorlik davrida ayol organizmidagi gormonal fonning o'zgarishi hisoblanadi. Agar sizda ham ushbu alomatlar kuzatilsa, albatta o'zingizda varikoz bor yoki yo'qligini bilish uchun shifokorga murojaat qilishingizni tavsiya qilamiz.